Go'dagilarim, asallarim, shakarlarim, qandaysizlar? Qanday? Mukammal. Bitta opaxonni naqd karnay chalayotgan videosi chiqib ketibdi. Ono karnay ham qirilgan karnay ekan. O'tirib olib, tegmaganga ham tegib, gapirmaganga ham gapirib, efirchani yoqib olib, o'zingizdan aqlingni yoqib olib, har bitta gapingizda "Astag'firulloh, astag'firulloh" derdingiz. Ha, o'zingiz to'ylarga yurargan ansambl ekansizku. O'rtoqlar, mabodo ochilish mochilish bo'ladigan bo'lsa, karnay surnayga o'sha opani chaqirsak bo'ladi. Zo'r karnay chaladi. G'ur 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 qilib. Ana emchagingiz ham chiqib ketibdi-ya. Voy o'lay. Mana shunday emchakda o'zi hamchi. Позор. Позор. Eng qizig'ichi, o'zini maqtab, doim o'zidan farishta yashaydigan odamdan shunaqa chiqsa, voy tavba devoradi odam. Kutmagandik, lekin kutgandik. Billa.